Ma'lumki, davlatimiz rahbari raisligida maktab ta'limini isloq qilish bo'yicha yil boshida belgilangan topshiriqlar ijrosi yil yakuniga qadar ustuvor vazifalarga bag'ishlab o'tkazilgan videoselektorda maktablarda ma'naviy muhitni tubdan yaxshilash bo'yicha yangi konsepsiya ishlab chiqish vazifasi qo'yildi. O'quvchilarda yoshligidan o'zining mahallasi hayotiga befarq bo'lmaslik hamda vatanga muhabbat, oila, ota-ona va ustozlarga hurmat, harakat va intilish orqali katta marralarni egallash mumkinligini tushuntirish hamda zamonamiz qahramonlarining bosib o'tgan yo'llarini keng targ'ib qilish nazarda tutilishi kerakligi ta'kidlandi. Maktablarda ilm va san'at vakillari, ziyoli va nuroniylar, mehnat faxriylari bilan doimiy uchrashuvlarni tashkil qilish lozimligi qayd etildi. Ana shu vazifalar ijrosidan kelib chiqqan holda Ohangaron shahar 2-sektor boshlig'ining tashabbusi bilan hududdagi maktablarda turli xil madaniy ma'rifiy tadbirlar, uchrashuvlar tashkil qilinmoqda. Navbatdagi ana shunday tadbirga prokuratura tizimida uzoq yillar samarali mehnat qilgan, ayni kunlarda keksalik yoshini surayotgan faxriylar taklif qilindi. Ular dastlab shahar prokuraturasida bo'lib yosh prokurorlarning mehnat sharoitlari, faoliyati bilan tanishdi. Ular bilan muloqot qilishdi, o'zlarining maslahatlarini berishdi. Shundan so'ng mehmonlar Vatan mahallasi hududidagi 5-sonli umumta'lim maktabida 5 tashabbus ijrosi doirasida tashkil qilingan to'garaklarga qamrab olingan o'quvchilarning qo'l mehnatlari, tasviriy san'at asarlari, hunarmandchilik mahsulotlarini ko'zdan kechirishdi. O'quvchilar bilan ochiq muloqot o'tkazildi. 5 yildan beri rasm chizib kelaman, to'garaklarga qatnashib, manzara janri ishlab keldim. Shu davr ichida men ko'plab natijalarga erishdim va mukofotlarga ega bo'ldim. Kamalak yulduzlar ko'rik tanlovida 1-o'rinni oldim. Londonda bo'lib o'tgan onlayn festivalda 1-o'rinni oldim. O'zbekistonda Navroz mavzuda chizgandim. Kelajakda oliy ma'lumotli bo'lib arxitektor bo'lmoqchiman. Rassomchilik yosh musavvirlar to'garagini olib boraman. To'garagimizda 25 nafar o'quvchilarimni qamrab olgan. Ular har bir yo'nalish bo'yicha, har bir janrlar bo'yicha, zamonaviy texnologiyalar bo'yicha ham toshlarga ishlash, zanjir bilan ishlash, ip bilan ishlashlarni ham o'rgatyapman. Ular asosan manzara chizishga, natyurmort, etyudlar chizish bo'yicha ijod kelishadi. O'quvchilarim fan olimpiadalarida qatnashib, ko'rik tanlovlarda qatnashib, yuqori natijalarga erishib kelmoqda. Ikkita o'quvchim Londonda bo'lib o'tgan onlayn olimpiadada qatnashib, 1-darajali va 2-darajali diplomlar bilan taqdirlanib keldilar. Madaniyat va san'at yo'nalishidagi to'garaklar ishtirokchilarining badiiy chiqishlari, adabiyotga qiziquvchi o'quvchilarning klassik shoirlarning g'azallarini maroq bilan o'qishlari, yoshlar ijrosida yangragan kuy-qo'shiqlar faxriylarda katta taassurot qoldirdi. Faoliyatini olib bormoqda. Xususan o'quvchilar bundan kerakli natijalarga viloyat bosqichida yutuqlarga erishgan. Masalan, sport sohasida voleybol, basketbol, futbol, shashka, shaxmat to'garaklari ham faoliyatini yuritmoqda. Undan tashqari, fan to'garaklari, mohir qo'llar, yosh adabiyotshunoslar to'garagida ham o'quvchilarimiz qatnashib, viloyat miqyosida yutuqlarga erishib kelmoqda. O'quvchini darsdan keyingi vaqtini samarali tashkil etishga e'tibor qaratilyapti. Faxriylar tadbirda faol qatnashgan o'quvchilarga kitoblar sovg'a qilishdi. Esdalik sovg'alari topshirildi. Shu kuni sportning bir qator turlari bo'yicha musobaqalar tashkil qilindi. Zakovat o'yinlari o'tkazildi. E'tiborli jihati shundaki, sektor vakillari hamda mahallalardagi yoshlar yetakchilari tomonidan hududdagi maktablarning sport zallari hamda stadionlari imkoniyatidan foydalangan holda bunday tadbirlarga uyushmagan yoshlar ham jalb qilinyapti. Ularning vaqtlarini mazmunli tashkil qilish choralari ko'rilmoqda. 5 tashabbus doirasida har xil sport o'yinlari va musobaqalar tashkil qilindi. Biz mahalla yetakchilari ham bunga o'z katta hissamizni qo'shib kelmoqdamiz. Bunda biz maktablarimizda iqtidorli yoshlarimiz hamda uyushmagan yoshlarimizni qamrab olganmiz va musobaqalarni ketinma-ketin o'tkazib bormoqdamiz. Bu yoshlar ovozi Bo'zato Fest festivalini olib bordik. Bunda mahalla bosqichi, sektor bosqichi va shahar bosqichiga mahallamizdan iqtidorli yoshlar chiqishdi. Hozirda viloyat bosqichiga tayyorgarlik ko'rmoqdalar. Yangi loyihani amalga oshirmoqchiman. Bunda mahallamdan yosh oilalar, yosh sportga qiziqadigan oilalarni yig'ib olib bunda ota-onasi va bolalari ishtirokida jamoasini tuzmoqchiman. Bunda har o'zimni mahallamdagi yosh oilalar bilan birga ularni musobaqalar tashkil etib, keyin boshqa mahallalar bilan musobaqalarni yo'lga qo'ymoqchiman. Shu loyihamizni amalga oshirishda 2-sektorga murojaat qildim, qo'llab-quvvatlashdi, menga aytishdilar. Tadbir yakunida musobaqa g'olib va sovrindorlari munosib taqdirlandi. Ularga 2-sektorning tashakkurnomasi, esdalik sovg'alari, sport jihozlari topshirildi. Shu kuni maktabning bo'sh yerida faxriylar bog'iga asos solindi. Tadbir ishtirokchilari mevali daraxt ko'chatlarini qadashdi. Uni parvarishlashga mas'ul shaxs biriktirildi. Sug'orish tizimi irrigatsiya tarmoqlari ta'mirlanadigan bo'ldi. Toshkent viloyat prokuraturasi faxriylari prokuratura sektorini faoliyati bilan tanishdik. Yoshlar bilan ishlash, ehtiyojmand oilalarni hol-ahvoldan xabar olish va ular bilan bevosita muloqot qilib, ularning muammolarini eshitdik. Ohangaron shahrida joylashgan 5-sonli umumta'lim maktabiga keldik. Bu yerda bolalarni ilmga, fanga, sportga qiziqishlarini ko'rib juda bir
Vardığımız açılıp gitti. Yukarı çıkıp dumanda bulduk. Bu yerdeki uzayışını görüp güda kursam olduk. Aynı zamanda işte IT City Akademisi'nin açılışı, açılgen cöylerinde barı bir vasıta kurup başı ağızlarımız açılıp kaldı. Eğer maşı yaşlarımız akademiye vardır. Üşetimizin bilimlerini aşırsalar, kilecekte bizi yaşlarımız aldıya çıkardı. Yani yaşlarımı ben tasavvur kulağımıyım ben. Akhangene teknopark gibi varamız. Ve oradaki şaraydılarımız tutanışlarımız. Elbette bunun tek eden kurmatlı prezidentini alıp oletken siyasetin ne kadar doğru adalatları var ikerliğinde adam yüzde kursan bulasın da. Bizden indik maşı yaşlarımız terbiyeleşti. Ulan şu yaşlı kemalli insan bulup yetiştik. Özümüzü elbette kısamızı koşalım. Maktabinin okutuvçiler cemuası bilen o'tkazilgan uçuruşu shuda sohaga qaratilgan e'tibor xususida so'z bordi. Faxriylar pedagogik jamoaga ta'lim-tarbiya sifatini oshirish, bitiruvchilarni ta'limning keyingi bosqichiga qamrovini ko'paytirish bo'yicha tavsiya berildi. O'qitishda ilg'or pet texnologiyalarini qo'llagan, o'quvchilari turli musobaqalarda yaxshi natijalarga erishgan o'qituvchilar taqdirlandi. Shu kuni yana bir xayrli ishga qo'l urildi. Ulug' ayyom kunlari kam ta'minlangan oilalar, nogironligi bo'lgan shaxslar holidan xabar olindi. Ularga moddiy yordam ko'rsatildi. Mahalladagi 4-chi ko'p qavatli uyning 27-chi xonadonida 90 yoshni qoralab qolgan Valentina Popova istiqomat qiladi. U kishi bir necha yildan buyon yurishga qiynaladi, o'zgalar yordamiga ehtiyoj sezadi. Sektorning doimiy e'tiborida bo'lgan onaxon ko'rsatilayotgan g'amxo'rlikdan mamnunlik bildirdi. Mazkur uyning 27-chi xonadonida istiqomat qilayotgan Nazokat Yo'lchiyeva ham kasallikdan aziyat chekayapti. Harakatlanishi cheklangan. Shahar 2-chi sektor vakillari hamda prokuratura faxriylar Nazokat opaning xonadonida bo'lib, bemorning holidan xabar olishdi. Umr yo'ldoshim anchadan beri yurolmay yotar edi. Shunda xabar olish uchun kelishdi, boshimiz ko'kka yetdi. Sektordan kelgan rahbarlarga ham minnatdorchilik bildiramiz. Kasalni dori-darmon bilan emas, shu shirin so'z, shu hali e'tibor bilan ham davolash imkoniyatlari juda katta. Sanatoriya yo'llanma masalasini ham gaplashyapmiz, tubkalar to'g'rilab berishga harakat qilamiz deyishyapti. Rahmat hammasiga ham. Ohangaron shahar 2-chi sektoriga biriktirilgan 6 ta mahalla fuqarolar yig'inidagi 3312 ta xonadonda 10467 nafar aholi istiqomat qiladi. Mahallabay o'rganishlarda o'tkazilgan xatlovda ehtiyojmand oilalar ro'yxati shakllantirildi. Temir daftar, ayollar daftari, yoshlar daftari to'ldirilgan edi. Ko'rilgan chora-tadbirlar natijasida yoshlar daftariga kiritilgan yigit-qizlarning barchasini bandligi to'liq ta'minlandi. Temir daftarda turgan oilalar ayollar daftaridagi ro'yxat qisqardi. Vatan mahallasida tashkil qilingan navbatdagi mehnat yarmarkasiga ana shunday fuqarolarning 70 nafari taklif qilindi. Undan ortiq korxona va tashkilotlar o'zlaridagi bo'sh ish o'rinlari bilan qatnashdi. Yangi ish o'rin vakansiyalarimiz bor edi. 10 ta ish o'rnimiz bor. Hozirgi kunda 6 ta ish fuqarolarimizga murojaat qildi. O'z tavsiyalarimizni berdik. Har xil ayollar kiyimlarini, bolalar kiyimlarini ham ishlab chiqaramiz. Ishxonamizda barcha sharoitlar yaratilgan. Murojaat qilganlarga tushuntirish olib borildi. Biz aytdik, hujjatlari bilan to'liq borsa ishga xudo xolasa qabul qilamiz. Bugungi yarmarkadan ham bizga foyda, ham ishsiz fuqarolarga ham foyda. Bu yil Ohangaron shahrida 82 ga yaqin fuqaroni kasb o'qitdik. 250 nafar fuqaroni doim ishga joyladik. 87 nafar fuqaro jamoat ishiga jalb qilindi. O'quv markazlari ochdik, mana qandolatchilik, oshpazlik, mana hozir paymatlash yana ochildi. Tikuvchilik bor bizda. Mana ayollar daftariga kirgan fuqarolarni ham qayta o'qitib, qayta kasbga tayyorlab, doim ish bilan ta'minlashga ish joylarimiz ham tayin. Tizimda ham biz pul to'laymiz fuqaroga, stipendiya beramiz, ham 3 oy. Qarang-da, ham u kasb o'qiydi. Bitta kasbni egallab, yana u doimiy ishga kiritiladi. Doimiy ishga kirgandan keyin u uyiga daromad kiradi. Yarmarka doirasida prokuratura faxriylari aholi bilan muloqotda bo'ldi. Shahar 2-chi sektori boshlig'i fuqarolarning murojaatlarini qabul qildi. Joriy yilning 19 aprel kuni mahallabay ishlash tizimi natijadorligini oshirish hamda aholi bandligini ta'minlash masalalari yuzasidan o'tkazilgan videoselektor yig'ilishida mahallalardagi hokim yordamchilarining 3 oylik faoliyati tahlil qilindi. Hisobot davrida erishilgan yutuqlar e'tirof qilingan holda hokim yordamchilarining istiqboldagi ustuvor vazifalari ko'rsatib o'tildi. Davlatimiz rahbari xonadonlarda chorvachilik, parrandachilik, baliqchilik, asalarichilik sohalarini rivojlantirish, hunarmandchilik, tikuvchilik, kosibchilik, qandolatchilik kabi kichik ishlab chiqarish loyihalarini hayotga tatbiq qilish orqali minglab yangi ish o'rinlari yaratish mumkinligi ta'kidlandi. Viloyat prokurori hamda tuman, shaharlar, sektor boshliqlarining hokim yordamchilari bilan muloqotlari tizimli tashkil qilinyapti. Ularning faoliyatidagi muammolar o'rganilmoqda, amaliy yordam ko'rsatilyapti. Joriy yilning o'tgan davri mobaynida sektor vakillarining mahallalardagi hokim yordamchilari, yoshlar yetakchilari bilan hamkorligi o'zining ijobiy samarasini berdi. Xususan, Vatan mahallasidagi bo'sh turgan yer maydonida qandolatchilik sexining ishga rolishi bilan mahalladagi ishsiz xotin-qizlarning bandligi ta'minlandi. Hokim yordamchisining taklifi bilan tadbirkor yana bir bo'sh turgan binoda yangi loyihani amalga oshirishga kirishdi. Ha, shu joyni oilaviy obodonlashtirib, ishga soldik. 40 ta ishchini ish bilan ta'minladik. Qo'shimcha joy oldik.
Ozu tayyor kıldık şuna. 10 kulen içinde işe sokulamız. Koşunca 10 da işçi uğruna yaratılırdı. Ayollar daftarına kırgan ayollarına şimdiden tamirlerini yaptı. İnce selektörde hamamız verilgen topşuralarını eştik. Ozumuzga xulosa çıkardık. 1,5 milyon yakın ahali istiqomat qiladi. Halamızda 536 ta xonadon. Bu xonadonlar har biriga kirib, qaysi toifalar bilan qanaqa qilib ishlash to'g'risida chora-tadbirlar belgilab oldik, yo'l xaritalari tuzdik. Qatlov jarayonida 19 nafar ishsiz aholi aniqlandi. Bandligini ta'minladik. Targ'ibot qilish jarayonida 2 ta ayolimiz tazandachilik yo'nalishida kredit oldi, tikuvchilik yo'nalishida oldi, sardoroshlik yo'nalishida 2 nafari oldi. Selektordan keyin 1-chi chorak davomida olib borgan ishlarimizni tanqidiy ko'rib chiqib, yana bir o'zimizga xulosa qilib, alohida chora-tadbirlar belgilab oldik. Mahallan drayveri xizmat ko'rsatishni belgilab oldik. 5 nafar fuqarolarimizga hozir rejalashtirdik. O'sha kreditlar olib berib, 2-tadan 3-tadan ish o'rinlari yaratganda ham 50-60 ish o'rni yaratilgan bo'ladi. Bugun har bir mahallaning o'sish nuqtasi belgilab olingan bo'lib, ko'p qavatli uylar atrofida servis va xizmat ko'rsatish shoxobchalari barpo etilayotgan bo'lsa, tomorqali oilalarda yerlardan samarali foydalanish targ'ib qilinyapti. Masalan, Bo'ston mahallasida istiqomat qiluvchi Jamshid Tolipov kaftdek hovlisining bir chetida kichkina sex ochib, qurilish materiallari ishlab chiqarmoqda. Travetni ishlab chiqaramiz aka. Xomashyo o'zimizdan hokim yordamchisi bilan maslahat qilib, shu ishni boshladik. Bular ham katta bosh oldi. 33 million kreditga yordam berishdi. Mana olib ishlab chiqardik. Endi xudo xolsa kengaytiramiz. Texnologiyaga buyurtma berdik. 4 ta ish o'rnini yaratganmiz. Hokim yordamchisi bilan maslahat qildik, yordam beradigan bo'ldi. Qo'shimcha 5-6 ta odamlarni ish bilan ta'minlab, shu ishni qilmoqchimiz. Boshqanimizga 15 kun bo'lgan bo'lsa, Toshkent, Olmaliq buyurtma tushyapti. Sektor hududidagi mahalla fuqarolar yig'inlarida 1500 dan ziyod yakka tartibdagi xonadonlar bo'lib, ulardagi yer maydonlari bo'sh joylar xususiy biznesni rivojlantirish uchun ayni muddaodir. Mazkur mahalladagi yana bir xonadonda naslli parrandalar ko'paytirilmoqda. Inkubatorda ochilgan zotli jo'jalar qo'ni-qo'shnilar, shahardagi tadbirkorlik subyektlari, tomorqa yer egalarining buyurtmasi asosida yetkazib berilmoqda. Bugun aynan mazkur soha mahallaning drayveri sifatida qabul qilindi. Loyiha egasi lider tadbirkor bo'ldi. Aholi tomonidan yetishtiriladigan parrandachilik mahsulotlari tashabbuskor, lider tadbirkor tomonidan sotib olinadigan bo'ldi. Biz zotli mana shu tovuqlarni tuxumini olib, aholiga yetkazib bermoqchimiz. Oldimizga qo'ygan rejalarimiz katta. Naslchilik go'shti ham ko'proq qiladi. Kasalga ham chidamli. Oddiy tovuqqa nisbatan ham qimmatroq. Bozor tortadigan tovuqlar ekan. Shundan endi naslchilik olyapmiz. Hozirgi kunga 500 ta chiqardik jo'jasidan. Xudo xolasa yanada bundan ham ko'proq chiqarmoqchimiz. Hozir mahallamizda endi qiziqishlar ko'payapti-da. Ukamiz ancha yillardan beri tadbirkorlik bilan shug'ullanib keladi. Men o'zim ko'zimga ham yaqin bo'lgan uchun mana shu mahallada shu bolani mahallani yedi tadbirkor tanlab oldim. Hozir bu bilan biz shunday reja qildikki, mahallani drayveri parrandachilik tanlab olindi. Biz mahallada har bitta xonadonda kamida 50-tadan 100-tagacha parranda boqishni reja qilib oldik. Biz uni kooperatsiya asosida o'sha tuxumlarni sotishni yo'lga qo'yamiz keyinchalikka. Bu o'zi bozorda magazini bor, mashina tuxum tashiladigan joylari bor. O'zi kooperatsiya asosida ham oladi. Shuni yo'lga qo'yamiz. Mahallamizda 300 taga yaqin xonadonga tovuqchilik bo'yicha o'sha parranda yetkazib berib tursak, 300 ta odam ish bilan ta'minlanadi. Agar ish rivojlanib ketadigan bo'lsa, o'sha 400 taga ham 500 taga ham chiqishi mumkin. Namuna mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi Dildora Xoldorova quyonchilik loyihasini amalga oshirdi. O'sish nuqtasi chorvachilik va xizmat ko'rsatish sohalari hisoblangan mahallada bugun ko'pchilikning yangi tarmoqqa qiziqishi oshayapti. Tashabbuskorlarning biznesi ikkinchi sektor hamda mahalladagi hokim yordamchisi tomonidan qo'llab-quvvatlanmoqda. O'zim uyda 3-4 ta ob qiziqishga boqib ko'rganman. O'shandan keyin quyonchilikka qiziqishimiz boshlangan. Foydasi borligini bilgandan keyin kreditga ehtiyojimiz tug'ildi. Keyin mahalladan hokim yordamchilariga murojaat qildik. Ular keyin yo'l-yo'riq ko'rsatishdi. Keyin o'shandan keyin 33 millionlik kredit quyonlari oldik. Yemlari, kletkalari hokim yordamchilari tomonidan hujjat ishlariga yordam berildi. Hozirgi kunda uyga olib kelib turib, shu ishimiz boshladik. Olganlarim 248 tagacha ko'payar ekan o'zimiz hisob kitobimiz bo'yicha-da. Ona quyonlari sonini 500 tadan oshirib, bog'chalarga hozirgi kunda ta'minotga go'sht yetkazib bersa bo'lar ekan, o'sha tomondan yo'lga qo'ymoqchimiz. Keyinchalik agar ish hajmimiz ko'payib, quyonlarimiz ko'paysa, ish o'rinlari ta'minlash niyatimiz bor. Mahallamizni drayveri xizmat ko'rsatish bilan qishloq xo'jaligi faoliyatining davomida shu paytgacha 9 ta kredit chiqdi, 4 ta subsidiya ajratildi, 2 ta issiqxona subsidiya asosida qurib berildi, 1 ta tikuv mashinasi olib berildi. Qatlov davomida aniqlangan ishsizlar soni 42 ta edi, o'shandan
Hozir 28 tasini o'z-o'zini band qildik, 17 ta doimiy ishga joylashtirdik. Yashil makon umummilliy loyihasining hayotga tatbiq qilinishi bilan Xonobod mahallasida ko'chatchilik bilan shug'ullanuvchi Abdumannob Fozilovning biznesi yanada kuchaydi. Abdumannob aka 12 sotixli tomorqada 10 dan ortiq turdagi minglab mevali daraxt ko'chatlarini payvandlash asosida yetishtiradi. Tomorqa oila uchun asosiy daromad manbayiga aylangan. Surxondaryodan kelishyapti, Namangandan. Ular kelib olib ketishyapti. Nima afzalligi shu erta hosilga kiradi. Bu skana payvand deyiladi. Yerni egallab yotmaydi. 9 yillab, 10 yillab. Olib borgan yildan nishona beradi. O'stirishingizga qarab yana hosil ko'payib boraveradi-da. Anglasizlar, mana hosil berishyapti. Balandligi qancha? 30 santimetr, 40 santimetr. Hosil bor mana. Hammamiz oilamiz bilan tirikchilik shu. Mahallabay o'rganishlar jarayonida aholi murojaatlaridan kelib chiqqan holda ehtiyojmand oilalarga subsidiya ajratilyapti. Ayrim tomorqa yer egalariga imtiyozli kredit hisobidan issiq xonalar qurib berilmoqda. Bu yil boshida Nasiba Ortiqovaning murojaati asosida ana shunday kredit ajratilgan hamda 2 sotixli tomorqada issiq xona qurilgan edi. Ayni kunlarda issiq xonada yetishtirilgan dastlabki hosil yig'ib olinyapti. Sabzavot ko'chatlari bozorga chiqarilmoqda. Issiq xonamizni biz imtiyozli kreditga qurib, kivi daraxti, baqlajon, qalampir, Bolgarskiy ko'chatlari yetishtiryapmiz. Bundan biz foydalanyapmiz, ham kreditlari to'layapmiz, bozorga chiqyapmiz, savdolar qilyapmiz, xalqqa yetishtirib beryapmiz. Hokim yordamchisi bular yordam berishdi bizga. 2 sotikdan biz bir hosilda 5-6 million foyda qilishimiz mumkin. 2-3 marta hosil olsak 20 milliongacha daromad ko'ramiz. Ortiqboyeva Nasibaga murojaat bo'yicha kredit ajratib berdik. Hozir issiqxonadan foydalanyapti. Oilasida 3 nafar fuqaro o'zini o'zi band qilib daromad topyapti. Bundan tashqari, xatlovda jarayonda tadbirkorlik istagini bildirgan jam 13 nafar fuqaroga kredit chiqarildi. 26 nafar fuqaroni doim ishga va mavsumiy ishlarga joylashtirdim. Shaharda yirik sanoat korxonalarining faoliyat yuritayotgani kasanachilikni rivojlantirishga katta imkoniyat beradi. Sektor vakillari, hokim yordamchilarining sa'y-harakatlari bilan ko'pchilik oilalar ana shunday korxonalarga buyurtma asosida mahsulot yetkazib beryapti. Fuqarolarning o'zini o'zi band qilishiga erishilmoqda. Albatta, ko'rilayotgan bunday chora-tadbirlar hududlarda jinoyatchilikning oldini olishda, oilalarning doimiy daromad manbalarini shakllantirishga, aholining turmush farovonligini oshirishga xizmat qiladi.